Sizni ruxsatsizsiz. Siz O'zbekistonda, Toshkentda коронованный o'g'ri sizmisiz? Ha. Вор в законе deydi-yu. Siz tergovda ko'rsatmalar qilib muhokama qilamiz, qachon kim qilganini. Siz o'g'rimisiz? Ha. Sizni ruxsatsiz bilan bo'ladimi? Ha. А когда меня матушка рожала, вся милиция под окном дрожала. И тогда менты кричали хором: "Ай, мамаджан, этот мальчик вырастет, станет вором". Sizni ruxsatsizsiz. Siz O'zbekistonda, Toshkentda коронованный o'g'ri sizmisiz? Ha. Вор в законе deydi-yu. Siz tergovda ko'rsatmalar qilib muhokama qilamiz, qachon kim qilganini. Siz o'g'rimisiz? Ha. Sizni ruxsatsiz bilan bo'ladimi? Ha. А когда меня матушка рожала, вся милиция под окном дрожала. И тогда менты кричали хором: "Ай, мамаджан, этот мальчик вырастет, станет вором". Sizni ruxsatsizsiz. Siz O'zbekistonda, Toshkentda коронованный o'g'ri sizmisiz? Ha. Вор в законе deydi-yu. Siz tergovda ko'rsatmalar qilib muhokama qilamiz, qachon kim qilganini. Siz o'g'rimisiz? Ha. Sizni ruxsatsiz bilan bo'ladimi? Ha. А когда меня матушка рожала,